Bahor yangi to'ylar mavsumi. Bahoriy kayfiyat aynan siz uchun. Biz xizmatlarimizni siz uchun taklif qilamiz. Olot tumanimizda yangi qad ko'targan, barcha qulayliklarga ega bo'lgan, uzluksiz elektr energiyasiga ega bo'lgan to'yxonamizni aynan siz uchun taklif qilamiz. Dilshodbek qulay narxlarda aynan siz uchun bahoriy chegirmalarni taklif qiladi. Aprel, mart, may, iyun, avgust, sentyabr oylarigacha foizli chegirmalarimizdan aynan siz uchun. Dilshodbek to'yxonasi o'z xizmatlarini siz uchun taklif qiladi. Tashrif buyuring, xizmatlarimizdan foydalaning va eng muhimi qulayliklarimizdan bahramand bo'ling. Qulayliklarimiz mijozlarga yoqadigan umiddamiz. Betakror dizayn, yangi uslub hamda to'yxona ichida xuddi Toshkent City'dagi shahar sharoitlari siz uchun. Jilmaying, suratga tushing va atigi 3 daqiqa ichida sifatli suratingiz qo'lingizda bo'ladi. Bu masalani yaxshisi Botir Face studiyasi xizmatlaridan foydalanganingizdan keyin bilib olishingiz mumkin. Diqqat shoshiling. Yangi ixchamlik to'yxona ichkarisidagi mo'tadil ob-havo, konditsionerlar esa o'zimizning ko'nglimizdagidek yaxshiroq ishlaydi. Yilning 4 faslida bahor, qish, yoz, kuz faslida ham mo'tadil ob-havo harorati aynan siz uchun. Dilshodbek dilingiz shod bo'lishiga kafolat beradi. Qolaversa boshqa to'yxonalardan farqli o'laroq sunnat to'yi, yubiley va boshqa marosimlar uchun ayiq polvon, Mickey Mouse qo'g'irchoq magnitlari hamda davragingizga juda chiroyli foiz beradi degan umiddamiz. Chegirmalarimizdan foydalaning. Biz yagona va eng kerakli bo'lgan xizmatlarimiz. Ko'nglingizning tub-tubiga yetib boruvchi yangi dizayn va eng chiroyli to'yxonani aynan siz uchun taklif qilamiz. Dilshodbek dilingizni shod bo'lishiga kafolat beradi. To'yxona ma'muriyatining telefon raqamlari 93 kodi bilan 687 56 16 raqamlarga qo'ng'iroq qiling, bog'laning va xizmatlarimizdan foydalaning. Dilshodbek standartlarimizga mos, zamonaviy va eng so'nggi uslubdagi to'yxona xizmatlarimiz aynan siz uchun. Chegirmalardan foydalaning. Raqamni ushbu videorolikdan olganingizni qo'ng'iroq qilib aytsangiz, sizga albatta chegirmalarimizdan juda ham chiroyli tarzda foydalanishingizga imkoniyat beriladi. Dilshodbek zamonaviy talablarga mos to'yxona.